Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Allo, Oldi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sultonim, hayotim. Ozgina shirin so'zlar gapirgim keldi sizga. Ozgina. Har kuni eshitamanmi? Ha, yaxshi-da. Bu gapirmagan odamlarni gapirmagin. Ular aytmasin. Sizni yaxshi ko'raman. Man ham yaxshi ko'raman. Sizni juda yaxshi ko'raman. Xafa bo'lganimda ham, xursand bo'lganimda ham, arazlaganimda ham baribir yaxshi ko'raveraman sizni. Yaxshi, man ham seni yaxshi ko'raman. Voy, qalbi. Doim kuchli bo'lsam ham, kuchsiz bo'lsam ham, kuchli bo'lishga harakat qilsam ham, sizni mehringizni oldida doim ojiz bo'lib qolaman. Shunaqa-da, mehribonman-da. Siz ham menga o'xshagansizda. Sizni Shunaqa. Yaxshi o'tiribman. Sizni bir daqiqa ko'rmasam ham sog'inaveraman. Voy, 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 voy. Siz uyimizni posbonisiz, sultonisiz. Yaxshimisan? Alish.